baxt va shodlik kuychisi deb bilgan Hamid Olimjonning aslida ashaddiy millatchi. Врага народа Акмаля Икрамова. Ваш сын враг народа. Не может быть. Расстрел. Чем вы там у себя занимаетесь? Исраилов. Бу Исраилов на думляр кмерляп коптым. Плюешь в лицо товарищу Сталину. Менакем. Хоин имас. Suratga olish maydonlarini tanlash. Butun respublikamiz bo'ylab ko'plab viloyatlarimizda aylandik. Chunki bu o'sha 20-30-40 yillar bo'lgandan keyin o'sha davr muhitini aks etadigan binolar, o'sha sharoit, o'sha asbob-anjomlar, o'sha davrda liboslari o'ziga yarasha murakkablik talab qiladi. Shuning uchun biz juda ko'p viloyatlarimizni aylanib, asosan mana Qo'qonda juda ham ko'plab hali eski o'sha uy muzeylari saqlab qolingan. 20-yillarga bog'liq bo'lgan uy muzeylarimiz bor. Bizda chiroyli o'sha holatida saqlab qo'yilgan. Biz o'sha yerlarda ko'proq suratga olish ishlarini olib bordik. Asosan Qo'qon shahrida, mana Jizzax viloyatida, Toshkent viloyatining chekka joylari mana Krasnogorsk deymiz, Qiziltog', Chirchiq shahrida ham o'sha davrda aks etadigan binolarni topib ko'rib chiqishga to'g'ri keldi va o'shalardan kerakli lokatsiyalarni tanlab olindi. Film rejissordan tashqari eng asosiy muhim vazifalar bor. Bu o'sha filmni rassomi, liboslar bo'yicha rassomlar, o'sha grimyorlar, bular haqida alohida aytib o'tishim kerak. O'sha filmda biz suratga olish uchun ma'qullagan binolarimizga qo'shimcha dekoratsiyalar qurish va o'sha davr bilan jihozlash. Bular albatta rassomlarni vazifasi. O'sha rassomlarimiz ham katta bir mehnati bo'lyapti. Liboslar bo'yicha ayniqsa alohida to'xtab o'tishim kerak. O'sha davrda liboslari, o'sha davrda o'sha ko'ylaklarini ularni tikishi va o'sha muhitni yaratishi filmda alohida o'rin tutadi. Biz Qo'qonda syomkada shunaqa bir joylar topilganki, bu men qoyil qoldim rejissyorga. O'sha davrga mos joylar topishibdi va o'sha davr ruhiyatini beradigan, o'sha davrni bizga yetkazib bera oladigan kadrlar bo'ldi deb o'ylayman.
Qo'qon shahrida qariyb filmning 70% suratga olindi desak to'g'ri bo'ladi. Chunki Qo'qonda bizning tarixiy saqlab qolingan binolarimiz ko'p. Bundan tashqari yana o'sha Qo'qonda ijod qilib o'tgan ko'plab adiblarimizni o'sha uy muzeylari mavjud. Ana shu joylarda biz qo'shimcha dekoratsiyalar qurib, shu joylarga jihozlarini qo'yib, ana o'sha Farg'ona viloyatida, Farg'ona shahrida, Qo'qon shahrida ayniqsa ko'plab suratga olish ishlarini amalga oshiramiz. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who. Jizzaxda baxshichilik saylarini suratga oldik. Juda bu suratga olish jarayonlari ham murakkab, ham qizg'in bo'ldi. Hamid Olimjonning bolaligi, mana shu adabiyotga, she'riyatga qiziqishi aynan mana shu Jizzax shahrida bo'lib o'tgan. Uni bobolari o'sha bolaligidan baxshilarni oldiga olib borishi va o'sha baxshilardan xalq ijodiyotidan o'shaligi go'rog'li, alpomish mana shu dostonlarni bolaligidan eshitib bu baxshilikka mehri paydo bo'lishi ham aynan mana shu Jizzax shahrida bo'lib o'tgan. Shuning uchun biz Jizzax viloyatida baxshilar bilan bo'lgan voqealarni Jizzax viloyatining Baxmal tumanida, Zomin tumanida suratga olish ishlarini olib bordik. Yana shu o'rinda aytib o'tishim kerak. Hamid Olimjonni adabiyotga qo'shgan buyuk hissalardan biri baxshichilikni adabiyotga olib kirgan. Bevosita o'sha davrda birga ijod qilgan do'stlari, shoirlarimizdan alohida ta'kidlab o'tishgan hamki, siz badiiy adabiyotga baxshichilikni olib kirdingiz. Bu baxshichilik adabiyotda yangi gap degan bir tarixiy shu bo'lib o'tgan suhbatlari ham mavjud. Filmimizda shu Hamid Olimjonni ish joylari, Zulfiya xonimni idoralar bilan
Şu davrdagi idoralar bilan bog'liq bo'lgan sahnalarimizni biz Toshkent viloyatini Chirchiq shahrida suratga oldik. Ana bu yerda ham o'sha davrga, o'sha muhitni eslatadigan binolarimiz mavjud. Ana shu joylarda biz hali o'zimizga kerakli bo'lgan suratga olish ishlarini amalga oshirdik. O'zimizning Toshkent viloyatidagi Krasnogorsk, Qiziltog' deymiz, mana shu joylarda ham ayrim sahnalarni suratga oldik. Bu o'sha teatr bilan bog'liq bo'lgan sahnalarimiz. Normat Isroilovni qatag'onga uchragan davrdagi tergov sahnalarini biz o'sha qamoqxona sahnalarini Qiziltog' tumanida joylashgan bir zonalarda olishga to'g'ri keldi. Из узбек кино и белорус фильмы снимают ленту об узбекистанском поэте и политическом деятеле Хамиде Алимджане. Картина биографическая, раскрывает о жизни Алимджана и его супруги. Это уже третья совместная работа двух студий. Ольга Баранова узнала, как проходят съемки. Из образа поэта Хамза Хасанов не выходит даже в перерывах. Читает белорусским коллегам на узбекском. Свое внешнее сходство с героем называет актерской удачей. И хоть поэтому вжиться в роль было проще, ответственность все равно большая. Хамид Алимджан – любимый поэт целой нации. Хамид Алимджан и Зульфия вместе прожили недолго. В истории он остался вечно молодым творцом. Его жизнь оборвалась в 34 года после автокатастрофы. Поэт, литературный критик, он перевел на узбекский Пушкина, Лермонтова и Горького. А жена, сама поэтесса, не раз говорила, что все муки творчества достались ей. А вот Хамид писал, как дышал. Идея создания фильма принадлежит президенту Узбекистана Шавкату Мирзиёеву. Alohida bir tashakkurimni aytmoqchi edim. O'zbekiston kinematografiyasi rahbari Firdavs Abduxoliqovga bizga mana shunday imkoniyatlarni yaratib berdi. Aytmoqchimanki, filmni Ulug' Vatan urushi bilan bog'liq bo'lgan sahnalarni biz shu Belarus film kino ijodkorlari bilan hamkorlikda Belarusiyada suratga olish imkoniyatini yaratib berdilar.
Bu, ben öyleyim ki filmimizde biz şu tamoshabinga bermoqchi bo'lgan fikirlerimiz, şu ularning hayotini yoritishda alohida bir o'ringa ega. Endi ko'p millatlar, ko'p xalqlar shu ulug' vatan urushida o'zini yosh navqiron yigitlarini, o'zini insonlarini yo'qotdi. Shular qatorida o'zbek millati ham ko'plab yo'qotishlarga duch keldi. Shu ko'p o'zbek yigitlarimiz urushda qatnashib, ko'pchiligi qaytmagan. O'sha davrdagi shoirlarimiz, yozuvchilarimiz qatorida Hamid Olimjon boshchiligida ham mana shu urushda qatnashayotgan jangchilarning ruhiyatini ko'tarish uchun frontga borib kelgan holatlari bo'lib o'tgan. Можно назвать то торжество праздником поэзии, Хамид. Да. Иначе не назовешь. Да. Хамиджон, бу ishda siziqsiz juda katta. Mana shu holatlarni ham kinoda yoritishimiz uchun bu bizga imkoniyat bo'ldi. Biz Belarusiyaga bordik, Belarus kino ijodkorlari bilan hamkorlik qildik. Mana juda ham xursand bo'lib gapiraman. U yerda biz kerak bo'lsa o'zimiz uchun ham bir katta bir maktab ko'rdik. O'sha Belarus aktyorlari ham, rus aktyorlari ham hammasi kelib biz bilan tanishib, roldan tashqari birozgina bir vaqt bo'lganda chetda suhbatlashib turib Belarusiyada o'sha u yerdagi kino ijodkorlar qatnashdi. Undan tashqari Moskvani o'sha taniqli Rossiyani taniqli aktyorlari qatnashdi filmda. Ular bizga o'zini o'sha san'at sohasidagi bir yangiliklari, qulayliklari, bir imtiyozlari haqida gapiradi. Bizdan so'raydi, biz aytamiz davlatimiz haqida, san'atimiz haqida, kinoimiz haqida va ular belaruslar Havas qilishdi bizni kinoga, bizni kino sanoatimizga, kino san'atimizga, teatrimizga. Filmda Belarusiya sahnalari haqiqatan ham bir odamni o'sha urush davriga tortib ketib qoladi. Chunki ana shu sahnali epizodlarda ko'rganda amin bo'lasizki, haqiqatan ham o'sha daraxtlar, o'sha O'sha yerdagi hamma atmosfera o'sha frontdan darak beryapti-da. Nafaqat birinchi plandagi aktyorlar, ikkinchi, uchinchi, hov, yettinchi plandagi aktyor ham shu chopib yurib o'sha frontni o'sha vaziyatda sizga berib turadi. Bu yana ham o'ziga yarasha filmimizni yanada haligi bir ta'sirini tomoshabin bob, tomoshabinga haligi ta'sirini kuchaytirishga xizmat qiladi. Syomka jarayoniga borsa xuddi bilasizmi ko'z oldimga ilohim ko'rmay ketaylik unaqa kunlarning o'sha urush davriga tushib qolgandek bo'ldi. Shunaqa chiroyli tayyorlashgan plashatkani palatkalar deymizmi? O'sha paytdagi o'sha urush paytida lagerlarda nima detallar kichkina bir detallar ham bo'lish kerak bo'lgan bo'lsa, o'sha narsalar bor. Shu kunda shu narsalarni qilishgan. Okoplar qazilganimi yoki grimyorlarning mahoratiga ishiga rahmat aytish kerak shu paytda. Har birta o'sha yaralangan soldatlar bormi? Hammasini shunaqa tabiiy o'xshatib qo'yganki, ko'rib turib rostdan ham inson achinib ketasan. Ulug' vatan urushi boshlangandan keyin birinchilardan bo'lib desak ham bo'ladi. Hamid Olimjon shu jangchilarning ruhiyatini ko'taradigan, ularni haligi qahramonlikka chaqiradigan, vatanni himoyasiga chaqiradigan she'rlar, dostonlar yozdi. Bu she'rlar jangchilarning ruhiyatiga, vatanni himoyasiga, yana ham ularda yuragida hali bir katta bir matonatni paydo bo'lishda alohida o'rin tutdi deb ayta olaman. Biz filmda o'sha biz yoshligimizdan yodlaganmiz, ko'pchilik biladigan o'sha qo'lingga qurol ol she'ri.
Hani vatanda himoyasi uchun qo'lingga qurol ol degan she'rlari biz o'sha Hamid Olimjon urushda jangchilarning ichida ularni ruhiyatini ko'tarish uchun mana shu she'rlarni aytib, ularda vatanga bo'lgan ota-onamizni himoya qilyapmiz degan ma'nodagi bir yurtimizni himoya qilyapmiz biz degan ularni jangchilarning ruhiyatini ko'tarish uchun shu she'rlarni baland aytayotganlarini ham suratga olganmiz. Gulxan atrofida olingan bir epizodimiz bor, filmda bor bu kadrlar. Masalan Ibrohim akam so'raganlarda yaralangan bo'lsin, birini boshi yorilgan, birini qoshi yorilgan, birini yuzi yirtilgan, birini qo'li yo'q, birini oyog'i yo'q deganlarida rostdan ham shunchalik mas'uliyat bilan yondashganki, o'sha Belarus film tashkilotchilari rostdan ham hayotda ham qo'li yo'q, hayotda ham oyog'i yo'q shunaqa aktyorlarni olib kelib, grim qilib qo'yib qo'yishdi. Endi uni ko'rgandan keyin qanday ishonmaslik mumkin? Товарищи, нас объединяет одна цель – уничтожить немецко-фашистских захватчиков, оберегая своих матерей, сестер, семей, товарищи. Мы защищаем нашу родину. Все вы герои великого народа. Біз үші өзбек егітлеріне қақырамалығыны бір сахналарда көрсетіп өтішіні лазым тапкен едік. Filmni montajdan keyin voqealarni ko'rib badiiy rahbarimiz, adabiyotshunos olim ustozimiz Shuhrat aka Rizayev mana shu obrazingiz filmda bir obraz bor edi yigit. Obrazingiz o'sha davrda haqiqatan ham qahramonlik ko'rsatib vafot etgan o'zbek farzandi Qobiljon Siddiqov o'sha bevosita o'sha teatr aktyori bo'lib Farhod va Shirin asarida Farhod obrazini o'sha davrda chiroyli obraz yaratgan, xalqimiz yaxshi ko'rgan Qobiljon Siddiqovning hayotini olib qo'yibsizlar. Mana shu obrazga yana ozgina bir qo'shimcha bir holatlarni bersalaringiz, o'sha Qobiljon Siddiqovning hayoti bo'lib qoladi mana shu obraz. Chunki bevosita o'sha Qobiljon Siddiqovni Farhod va Shirin spektaklida Farhod obrazini o'ynaganidan keyin ko'pchilik uni Farhod deb chaqirishni boshlagan ekan. Bu albatta urush boshlanishidan avval bo'lib o'tgan voqealar. Qobil qori Farhod roli bilan barchani o'ziga maftun etgandi. Ijrosidan ta'sirlanib ketgan tomoshabinlar uni suyib, "Mana Farhod" deyishgandi o'shanda. Bastakor Inomjon Ikromovni so'lim ashulasicha Qobil qori uni qanday maromiga yetkazib ijro etgandi. Juda chiroyli aytganda. Ha. Juda. Mana shularni xayolimda jamlab tuni bilan uxlamasdan shu dostonni yozdim. Urushda vafot etganidan keyin Zulfiya xonim uni Farhod der edilar degan dostonini aynan Qobiljon Siddiqovni xotirasiga yozilgan ekan shu doston. Ana shu kerakli bir tavsiyalar berildi bizga. Biz va o'sha jangchi obrazini biz Qobiljon Siddiqov obraziga aylantirdik. Bu bilan biz tomoshabinlarimizga yana bir o'sha o'zimizni millatimizni bir qahramoni, suyukli bir farzandi Qobiljon Siddiqov haqida ham o'ziga yarashib sahna ko'rinishini berib ketishga muyassar bo'ldik. On naš pivets. Znamenitiy pivets i aktyor teatra Qobiljon Siddiqov. On naš geroy. Он целый род спас. Syomka maydonida rejissyorga yordamchilik qilib aktyorlarni tayyorlab beradigan ikkinchi rejissyor aloqa. Aktyorlarni
osh ovqatidan, choyidan, kofesidan, holidan xabar olib turadigan yana bitta yordamchi rejissyor alohida. U bizdan xabar olib turadi. Choy ichamizmi, kofe ichamiz, kerak emas desak ham, ichinglar, bu narsa ichinglar, ozgina bu narsa tamaddi qilinglar, charchadinglar, kiringlar, dam olinglar. Syomkaga chiqamiz. Joyimiz olinib bo'lish bilan bizni olib keladi. Va endi Belarusiya sovuq. Yani hem ormanda diyorum ki soğuk kulla kış ama çok kar ayağımızga şuna kadarsa barak yani bir adet bizi iklim yoğun arsa onun çelik şartlanmaz doğru yani ki miydi işletmeyemiz şuna kadar grill ki barak yani ayağını istip duradırken 2 saat mobayında istalı uşat durarken kostümeri diyorum ki maydana da boğanımızda her 2 saatte kilada da ayağımızı yeçip uşağını almıştırıp yangisini koyup yine gidelim ya ki boşakken boşak yürüyünle damalıyla yuringlar dam olinglar. Hamid Olimjon o'zbek adabiyotida qilgan mehnati beqiyos desam to'g'ri bo'lardi. O'zi Hamid Olimjon kam umr yashaganiga qaramasdan o'zidan bir katta bir büyük meros qoldirdi-da. Uni büyük ishlardan yana birini alohida aytib o'tishimiz kerak. Hali ulug' vatan urushi boshlanmasdan turib, qatag'on davrlari orasida ham Hamid Olimjon to'xtovsiz xatlar va birga o'sha davrdagi shoirlar, yozuvchilar bilan birga Moskvaga, Stalinga xatlar yozishib, Alisher Navoiy bobomizning 500 yillik yubileyini o'tkazilishi uchun juda katta bir mehnat qilishdi. Bularga albatta bu ishda Hamid Olimjonning o'rni beqiyos deb ayta olamiz. U to'xtovsiz xatlar yozgani, o'sha shaxsan Stalinning o'zi qo'l qo'yib shu yubileyini bir katta bir tadbir katta katta bir shaharlarda 500 yillik yubileyni o'tkazilishiga imzo qo'yishiga sababchi bo'lgan insonlardan eng asosiylardan biri Hamid Olimjon deb ayta olamiz. Государственный Эрмитаж приглашает вас на торжественное заседание, посвящённое 500-летию со дня рождения великого узбекского поэта Алишера Наваи. Заседание состоится 10 декабря 1941 года. 14 часов. Afsus urush boshlanib, o'sha urushning eng haligi bir og'ir damlarida ham o'sha 41-yil Leningrad qamalda og'ir ahvollarga bo'lishiga qaramasdan o'sha Alisher Navoiy bobomizni 500 yillik yubileyi Ermitajda bo'lib o'tdi. Уже один факт чествования поэта в осаждённом городе. Обреченным на страдания от голода и стужи в городе, который враги считают уже мертвым и обескровленным, еще раз свидетельствует о гуманном. Bu sahnelerini ham biz şu filmni voqealarining ichiga albatta qo'shmasak bo'lmasdi. Исраилов. Dahshatqich zarba berildi. O'rtoqlar, siz har biringiz Мы и медикаменты привезли. Не успеваем отправлять. Спасите нашу жизнь. Хочу. Папа, здесь на танетом, а не таке. Ну, говорите, как он? Операция прошла удачно. Мен хайот и кямман. Хайот сам. Хайот сам.